sharhlovchi bu shkalat emas. Hammaga yoqishi shart bo'lgan. Iltuz nashri MTRK'ning sport kanali direktori Zohid Karimovni fosh etuvchi maqoladan keyin milliy televideniya xodimlaridan kelgan murojaatlarni muntazam ravishda e'lon qilib bormoqda. Navbat yana bir bor yoshlar kanalidagi korrupsion sxemaga yetdi. Mart oyi uchun Yoshlar kanalining aksariyat xodimlari 700-800 ming so'mdan maosh olishdi. Faqat ayrim xodimlar oyligi 1.5-2 millionga yetdi. MTRK raisi o'zgargach, xodimlar yengillik bo'lishiga ishonib, teleradiokompaniya iqtisodiyot bo'lim boshlig'i Olim Rahmatov va avtopark boshlig'i Olim Tashanovlar kirdikorlarini fosh qilishdi. Olim Rahmatov telekanallar daromadini MTRK miqyosida jamlab qayta taqsimlaydi. Mablag'ning yirik ulushi, ya'ni daromadning 70% Olim Tashanovning avtoparkiga o'tkaziladi. Masalan, bir mashina ijarasi uchun Yoshlar kanali oyiga 30 million so'm o'tkazadi. Bu pullar mashinaga ehtiyot qism sotib olish bahonasi bilan naqdlashtirilib, 4-5 amaldor orasida bo'lib olinadi, dedi MTRK hisobchisi. Avtoparkdan ortgan kichik mablag' ham telekanal xodimlariga berilmaydi. Yoshlar kanali direktorining birinchi o'rinbosari Farhod Dilmurodov va bosh buxgalter Xolida Rahimova qoldiq mablag'ini MTRK rahbariyati orasida taqsimlagach, keyin urvoq summa ishchilarga tegadi. Tekshiruv arafasida ishchilar oyligi yanada kamaytirilib, Yoshlar kanalini iqtisodiy yaroqsiz ko'rsatib, yangi raisni chalg'itishmoqda. Yoshlar kanaliga mablag' taqsimlaydigan bosh hisobchi Xolida Rahimova va teleradiokompaniya iqtisodiyot bo'limi boshlig'i Olim Rahmatov orasida iliq va yaqin munosabat borligidan butun jamoa xabardor, deya iddao qiladi murojaatchilar. Shuningdek, Xolida Rahimova va MTRK raisining o'rinbosari Madamin Hoji Safarov orasida ham shunday yaqin munosabatlar mavjud. Shu sababdan Xolida Rahimova oylikni istasa 800 ming qilib belgilaydi, istasa 10 million so'm yozadi. Sizningcha yangi rais avtopark korrupsion sxemasi va yoshlar kanaldagi sariq chaqa oyliklardan bexabarmi, deya retorik savol qo'yadi maktub mualliflari. Iltus o'z MTRK atrofida kechayotgan voqealar rivojini kuzatishda davom etadi va e'tirozli fikrlar uchun ham minbar berishga tayyor. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing.